Angliyaning dunyoga danliq BBC axborot kanali 2 fevral kuni Tursunay Ziyovuddin qatorliq lagerdan qo'yib berilib, chet elga chiqishga muvaffaq bo'lgan lager shohidlari haqida maxsus xabar dokladi e'lon qildi. Mazkur xabarda lager shohidlari ayol tutqunlarning lagerda bosqinchilik va jinsiy zo'ravonlikka uchraydiganligini fosh qildi. Xabarning bosh personaji 42 yoshlik Tursunay Ziyovuddinning aytishicha, yig'ilish lagerida tutib turilgan 9 oy jarayonida u ba'zida yarim kechadan keyin maska, kostyum burulka va xurum oyoq kiygan bir qism Xitoy erlarining kamirga kelib o'zi yoqtirdigan ayolni tanlaydiganligini va ularni elib chiqib ketadiganligini bayqagan. O'zimi bir necha qatim bundoq ahvolga duch kelgan. Xabarda yana bir yarim yil yig'ilish lagerida tutib turilgan qozoq ayol Gulzira Avilxonning so'zi naql elingan bo'lib, u lager mazgilida uyg'ur ayollarning kiyim-kechaklarini chiqarishga va qo'liga kishan selib olishga majbur bo'lgan. Ilgari yig'ilish lagerida o'qituvchilikka selingan Sayragul Savutbaymo lagerlarda bosqinchilik ahvollarining umumlashganligini aytgan. Xitoyning uyg'urlarga qaratgan yig'ilish lagerlari majburiy tug'mas qilib etish va tug'ut kontroli qatorliqlar oshkorlanganidan keyin Amerika hukumati Xitoyning qilmishini irqiy qirg'inchilik deb e'lon qilgan edi. Xitoy hukumatidan yig'ilish lagerlariga solingan oilalar haqida izohat berishni talab qilib, 2020 yil 18 dekabrdan itibaran navbat turish faoliyatini boshlagan lager qurbonlari yaqinlari faoliyatini davomlashtirish uchun Istanbul valiyligi yo'lga qo'ygan Beshiktosh va Sariya rayonlaridagi faoliyat cheklamasining bekor qilinishini saqlayotganligini aytgan edi. Istanbuldagi cheklama tufayli lager qurbonlari 2 fevral kuni Anqaraga yetib kelgan bo'lib, bugun 3 fevral Xitoyning Anqaradagi elchixonasining oldida navbat turish faoliyatini boshladi. Lager qurbonlari yaqinlarining Xitoy elchixonasining oldidagi faoliyati soqchilar tomonidan bir necha qatim tarqitib etilish xavfiga duch kelgan bo'lsa-mu, naq maydondagi faoliyatchilarning chang turishi sababli faoliyat tushdan keyin soat 5 gacha davomlashdi. Turkiya taratqonlarining ziyoratini qabul qilgan Mirzaqmat, hozir ularning qo'lida 5199 kishining arxivi borligini, lekin Istanbuldagi Xitoy konsulxonasining ularni qabul qilmaganligini bildirdi. U yana agar Xitoy o'zini qonun davlati deb qarasa, lagerdagi begunoh kishilarni qo'yib berishi kerakligini, o'zlarining faoliyatini yig'ilish lagerdagi kishilar qo'yib berilgicha to'xtatmaydiganligini ta'kidladi. Bermuda harbiy o'zgarish yuz bergandan keyin Xitoy Birlashgan Davlatlar Tashkiloti Xavfsizlik Kengashida Berma doiralarini ayblash qaroriga qarshi chiqdi. Egalanishcha Bermuda 1 fevralda yuz bergan harbiy o'zgarish Birlashgan Davlatlar Tashkiloti Xavfsizlik Kengashining yopiq yig'inida muzokara qilindi. Xitoy va Rossiya Birlashgan Davlatlar Tashkiloti Xavfsizlik Kengashining Bermadagi harbiy o'zgarishni ayblash taklifiga veto huquqini ishlatib qarshi chiqdi. Eronning Birlashgan Davlatlar Tashkilotidagi doimiy vakili Amerika prezidenti Jo Baydenni Eronning yadro kelishimiga chaqirdi va fursat ko'zdagi taqilishqa oz qoldi dedi. Eronning Birlashgan Davlatlar Tashkilotidagi doimiy vakili sobiq prezident Donald Trump rahbarligidagi Amerikaning Eron yadro plani haqida to'xtalib, Baydenga birlashma harakat planiga qaytish uchun tez harakat qilish kerakligini aytdi. Ravanchi Eronning xalqaro atom energiyasi organiga yadro aslahalariga erishishni cheklashdan ilgari Washingtonning jazoni bekor qilish porsining tugayotganligini ta'kidladi. Avstraliyaning g'arbi Avstraliya o'lkasining poytaxti Perisning sharqi shimolida 4 kundan buyon kontrol qilinmagan o'rmon o't oftida vayron bo'lgan uylarning sonining 81 ga yetganligi e'lon qilindi. G'arbi Avstraliya o't o'chirish va jiddiy ahvolga taqobil turish mulozimat bo'limining muhandisi Peter Sutton 500 dak o't o'chirguchining o'tni kontrol qilishga tirishayotganligini, lekin yer yuzi va nochar havo sharoitini ko'zda tutganda o'tning bir hafta yoki undan uzun davomlashi mumkinligini aytdi. Sotun 10 000 gektardan ortiq yerni ko'ydirgan o't oftida vayron bo'lgan uylarning sonining 81 ga yetganligini aytdi.